Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Bugun sizlarga bir ona sog'inchi haqida bir she'r aytib bermoqchiman. Ko'nglim yana g'amga to'ldi bu kecha. Sukunat ham yuragimni ezar sekincha. Ko'zlarimda yoshlardek jim so'zlar bor. Aytilmagan armonlarim ichimda zor. Kulmoqchi bo'laman lekin kulolmayman. Yuragim hech kimga ocholmayman. Bir bo'lak mehr izlab charchadim jonim. Topolmay yo'qoldi go'yo armonim. Tunlar uzun, o'ylarim esa og'ir. Har bir xotira yurakda botar tig'in. Kimda bor edi endi esa yo'q go'yo. Qolgan faqat sukut, qolgan faqat daryo. Shamdek yonib asta so'nmoqda dilim. Orzularim bilan qolibman yolg'iz o'zim. Mayus ko'nglimda bir nido chiqadi. Baxt ham bor edi, nega uzoqlashdingiz endi ona? Sizni sog'inyapman kunlar o'tgan sayin. Qalbimda titroqlar qalbimni tig'laydi borgan sari. Sizni sog'inyapman ona kun o'tgan sari.